Bugun sizlar bilan har vaqt Minecraft bugungi video zo'r bo'ladi. Like bos, obuna bosib qo'yinglar. Bo'lmasa ketdi. Bugun mana bu yerga qo'yamiz, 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 qo'yamiz. Qo'yamiz. Davomni qo'yamiz. Dalg'ani qo'yamiz. Tushundinglarmi? Jinni qo'yamiz. Jinni qo'yamiz. Blokka metdan jon so'rab ko'rayka. So'rab ko'rayka. So'rab ko'rayka. So'rab ko'rayka. Jon Ahmed. Jon Ahmed. Nima deysan? Blok bor ekan-ku sizda. Nimaga aytmaysiz? Aytmayman, o'zing so'raganing yo'q-ku. Men necha marta so'rab ketdim. Ma bo'lma, makimi? Ha, yeb qo'y, ovqat senga. Jinnida mansin ber. Iflos bo'lib ketgan. Nimaga so'ramading? Dedi. Ko'pi buyukmi? Itmabdi jonim. Ko'tiga. Nima endi? Ko'tiga arg'o'zi. Ikki mibdi, ikki mibdi, ikki mibdi. Ha, o'ynamab kelmabdi. Do'st jonim, maki. Jonim, men o'ynay kelmaysizmi? Ertaga olib kelaman, ertaga. Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Yo'qol bu yerdan, kech bo'ldi, uxlayotir. O, jonim, men tut chiqdi bolalar. Bugun jonim meni mana shu uyda qolamiz. Bu mana shuni tuzamiz, bitta sandiq, pechka, yana oyna yonimga tushib yotibdi. Uchta bir var. Mana tayyor. Keyin tosh qilaman-ku keyin. Shuning uchun menga kerak bo'ladi. Suvga. Ha, bu yerlarni qazishim kerak. Nechta tosh ketadi? 11 ta. Hozir bro pish o'ldiryapti-da. Asabimga Bro pishani yomon yomon ko'raman man o'ldirganlar. O'zini o'ldiraman men hozir. Ya o'saryapmi yo? Bilmayman. Obunachilar kommentariy yozib qoldirdi. Jonim men ham yomon o'sirab bo'ldi. Degan video ham olaman hali. Keyinroq bo'lar. Oy, nechta blok? Iya, 30 ta. Onani ko'rsataman senga hali. Creeper. Onani. Sani. Iflos. Seni chaqirganimmi? Janob meni yomon kuldi-da. Jinnohimni ishlamayman bu yerda. Men yo'q edim bu yerda nima? Uyimda uxlab yotgandim nima? Keyin kelganimda portlab yotdi nima? O texnologiya, texnologiya. Ko'p bo'lamagan. Nima qilyapsan bu yerda? Yeyishga kelganim yo'q, shiydi. Javob bergan aytib beraman. Jonon, men Bek, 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 bek. Nimaga makillaysan? Kuse. Otingni. Aytaman baribir janob merga. Javob berdi? Janob merga aytaman baribir. Ayt. Tushkoq. Aytaman. Tegma bolamga. Tegma. Mayli, aytmayman, aytmayman. Tegma. Tegma. Voy, bolam. Janob. Nimaga kelding? Va uyingiz portlab degan kelganda. Nimaga aldaysan? Житель aytdi-ku. O'zing portlatishsan. O'zim portlatganim yo'q, rost. Portlatgansan, portlatgan. Portlatgan emasman men. Teshik ochdimmi deymanda. Ko'rib tursam javob beraman. Mana shunaqa qilib ko'rib turadi janob.